Naqdga 28 ga iyat talabdan so'radi, bermadingiz. 29 ga chiqsa kerak. Ha, nasib. Nasib bo'lsa mana 29 ga Damas olishlaringiz mumkin. 98 mida 98-inchi yilda ishlab chiqilgan Damas mana. Olishlaringiz mumkin. Telefon nomeringizni aytib o'rasiz. 2009. Mana 2009-inchi yilda ishlab chiqarilgan Damas ko'ramiz, o'rtoqlar. 42 millionga berib o'rasiz. 42 ga ozroq qimmatroq, tog'a. 40 larga ham kelishib qolsa kerak. 40 larga ham kelishib qolsa kerak, tushunarli. Ha, dangaliga 40 larga ham kelishib qoladi. 28 savdosi bor. 28 million savdosi bor. Bozor nechib qilyapti mana shu Damas? 23-24 qilyapti bozor. Mana. Bozor mana shu Damas'i 23-24 qilyapti. 97 yangi yili. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli vatandoshlar, musofirda yurgan vatandoshlarim. Bugun Qarshi mashina bozoridan qo'ldan kelgancha videolar qilib sizlarni xursand qilamiz degan umiddaman. Demak, kanaldan uzoqlashmaymiz. Chiroyli video bo'lgan, ko'ramiz. Bizi 75% inson obuna bo'lmasdan turib tomosha qilyapti. Iltimos qilaman, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib like butonchasini bosib qo'yish so'rayman. Demak, ko'ramiz, videoga ketdik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana Damaslar qatoridan boshlaymiz. Videomizni uzmasdan, bo'lmasam videoga ketdik. Bir donadan video boshdan like bosib qo'yib, kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Damas 1, Damas 2. Ketamiz, narxlarni qo'ldan kelgancha egalari ruxsat bergan holda albatta so'raymiz. Bo'lmasam keyingi mashinaga o'tamiz, ana shunday qilib ketaveramiz. Bo'lmasa mana so'raymiz. Uzmasdan videoni olamiz. Qani video qanday olinar ekan? Kimdan bu? Sizanmi? Qo'yamizmi YouTube'ga? Telefon nomer qo'yasiz. Yili necha? 98-inchi yilda ishlab chiqarilgan Damas, o'rtoqlar mana. Damas 1 ishqibozlari uchun 98-inchi yilda ishlab chiqarilgan bardo verangdagi Damas 1. Xo'p, balon keladigan bo'lsak, joski balon, balon bo'lmaydi bu, lekin yangi turibdi balon. Minaman deydiganlar bo'lsa mana, yangi turibdi, yomon emas. Metan bor, metani bor ekan. Ana orqadan ko'rishim, mashinamiz ko'rishlaringiz mumkin. Kraskasi bor, xullas Buxorodan kelibdi ekan mashina. Chaqa chiqa petnos bor, mana ko'rinib turibdi mashalada. Qanday chiqamiz? O'tib ketaylik aka. Chiqib olamanmi? To'rtta balon yangi turibdi, Damas, Damasdan chiqarilgan balon. Chiroyli qilib salonlarimizga chiqollar taqib qo'yilgan. Bardo rangdagi Damas. Motor bo'lgan. Moskorovka javob. Zadni mos korobkaga hammasiga javob. Mana 245 ming bo'ldi. 245 ming salonni ko'rishlaringiz mumkin. Salon yaxshi turibdi. 98. Chaqa chuqa petno bor ekan, ha? Bor, bor. Chaqa chuqa petno bor ekan. Udar yo'q lekin. Udar yo'q lekin. Qancha so'ralyapti bu? 35 so'raymiz. 35 million savdosi bor. Metan bor, ha? Yo'q, propan. Propanmi? 4 ta balon. Ha, bo'ldi, propan ekan. Mos korobka javob. 35 million savdosi bor. Bermagan narxingiz qancha bo'ldi lekin? 28 bo'ldi. Naqdga 28 ga iyat talabdan so'radi, bermadingiz. 29 ga chiqsa kerak. Ha, nasib. Nasib bo'lsa mana 29 ga Damas olishlaringiz mumkin. 98 mida 98-inchi yilda ishlab chiqilgan Damas mana. Olishlaringiz mumkin. Telefon nomeringizni aytib o'rasiz. 97-lik 804 8200. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishlaringiz mumkin. Qayerda mashinasiz? Buxoro mashinasi, ha? Qarshida bitadi. General, generalni kelgan bo'ldi, tushunarli. Bo'lmasam ko'ramiz, keyingi mashinaga o'tamiz. Xo'p. Mana bu tomondan ketaylikcha. Rahmat, sog' bo'lasiz. O'tib ketaylikda. Bu Damas sotildimi? Damas sotildimi? Yo'q. Sotilmadi? YouTube'ga qo'yamizmi? Qo'yamiz. Qo'yamiz, ha? Yili necha ekan? Bepul. 2009. 2009-inchi yilda ishlab chiqarilgan Damas ko'ramiz, o'rtoqlar. Damas mana o'rdoq tumshuqli Damas 2009-inchi yilda ishlab chiqarilgan. Balon yangi balon qilingan ekan. Mexki yangi balon. Xo'p, metan bor. Metan ekan. Ana ko'raylikchi. Metan bor, 65 talik metan. Orqadan ko'rinishi. Ko'rishlaringiz mumkin. Damas ishqibozlari, iltimos bittadan like bosib qo'yamiz. Arzonlardan Damasdan ko'rsatayapman. Yangilari ham bor. Qism-qism qilib chiqaraveraman. Bir kun Qarshi mashina bozori bo'ladi. Qism-qism videolarimiz chiqadi. Xo'p. Chaqa chiqa petno bor-a, tog'a? Nima?
Chaqach qopit na bor. Strashni udar yo'q. Ha, strashni udar yo'q. Mana 797000 bo'ldi probek. Ko'rsatsangiz mumkin, chiroyli qilib, mana obshipkalar qilingan ekan. Polik rezina hammasi tayyor ekan. Metan bor, ha, 65 talik. 65 talik metan. Qancha so'ralyapti bu? 36, 37 so'rayapti. 36, 37 narxga so'rayapti. Bermayapsiz. 42 bo'lsa beraman. 42 millionga berib yuborasiz. 42 ga ozroq qimmatroq, tog'a. 40 larga ham kelishib qolsa kerak. 40 larga ham kelishib qolsa kerak, pul chiqargan. Ha, dangaliga 40 larga ham kelishib qoladi. Telefon nomeringizni aytasiz. 97-lik. 97-lik. 315. 25. 25. 72. 72. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishingiz mumkin. Qayerda mashinasi? Nishon. Nishonning mashinasi. Mana nishonning mashinasi Damas 2. Bo'lmasa ham aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Mana Damas. Keyingi mashinaga o'tamiz. Bittadan like bosib qo'yib, kanalingizga bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'shlaringizni so'rayman. Rahmat. Qaysi yo'nalishda? Saroy TV'ga chiqadi. Saroy TV'ga chiqadi. Qo'yamizmi aka buni? YouTube'ga qo'yamizmi? YouTube'ga qo'yamizmi? YouTube'ga. Shart emas, ha? Xo'p. Kimdan ekan bu? Paketga qo'yib yuborib o'rib ketaman. Qo'ydim, mayli, xo'p. Xo'p, buni yangilardan ko'rsataychi. Yangilardan ko'raylikcha. Qo'yamizmi aka buni? YouTube'ga qo'yamizmi? Ha. Sotildimi? Qanchaga sotildi? 69. 69 millionga mana Damas sotilibdi ekan o'rtoqlar. 69 millionga. Yili nechida? Yili nechi yili? Yili 2018 mana Damas o'rtoqlar. Sotildi. Zotskoy turibdi, benzinda turibdi ekan. Bo'lib, bo'lib, tushundim. Sotildi, sotildi, sotildi debdi. Sotilganini aytdi shuni. Xo'p, keyingi Damas ko'ramiz. Kimdan ekan Damas? Egasi yo'q. Xo'p, men bu tomondan arzonlardan ko'raylikchi Damas 1 ishqibozlari uchun. Damaslardan ko'rsataman, Damas 1dan. Qani? Egalari borlardan ko'raylik, arzonlaridan. Damas qo'yamizmi YouTube'ga? YouTube'ga qo'yamizmi Damas? Chatmas, ha? Qancha so'rayapsiz buni? 70 nech? 28. 28 savdosi bor. 28 million savdosi bor. Bozor nech pul qilyapti mana shu Damas? 23, 24 qilyapti bozor. Mana. Bozor mana shu Damasi 23, 24 qilyapti. 97 degan yili. Xo'p. Damas 1, Damas 2 hammasidan chiqib boradi. Damas sotib bo'ladi. Sizdanmi aka bu? Qo'yamizmi YouTube'ga? Chatmasa, xo'p, sog' bo'ling. Har ekanda, mana qo'ying. Sizdanmi aka bu? Qo'yamizmi YouTube'ga? Qaysini qo'ying deyapsiz? 80 millionga sotildi, yili nechi ekan? 80 millionga mana Damas sotildi o'rtoqlar. Sakadiskalik. 80 million. 80 million ham Damas oladimi deydigan obunachilar ko'p, lekin oladiganlar bor. Xo'p, Damas bu tomon qo'ymaydi. Bu tomon qo'yadi Damas. Nimaga bo'lsa ruxsat bermaydi bu tomon. Qani ko'raylikchi, bu tomondan so'raymiz hozir. Qarshi mashina bozori. Juda ham mashina ko'p. YouTube'ga qo'yamizmi? Shartmas, xo'p, sog' bo'ling. Damas van mana. Damas van. Sotilganmi deyman, yoqilgan turibdi mashina. Bu kimdan ekan? Bu kimdan? Bilmadim aka. Mana bodro. 28-inchi. Qancha ekan bu? Bu 2000danmi? Номер один фото. Не вчера, а смотри, где на фото. Всем. Базар охер дали, мы кутар в Юрале. Нас пса. Нас пса. Тугеп поладе, ма? А, конечно, тугеп. Арма, тугеп.
Kimden bu? Damas koyarız mı? YouTube'a. Yılını çekeyim. 19. 2019 yılında ishlab chiqarilgan. Damas ko'ramiz, o'rtoqlar. 2019 yılında ishlab chiqarilgan. Xo'p. Balonni ko'rishingiz mumkin. Mehka balon qo'lingan. Yangi pachka balon. Orqa balon mana almashmagan. Zotskoy turibdi. Orqa balon qilinmagan, oldi balon qilingan ekan faqat. Bo'ldi. Xo'p, benzinda mashina, o'rtoqlar. Mana. Yangi turibdi salafallari bilan. Kraska toza aka. Muammo bo'lishi mumkin emas. Mana 605 000 yuribdi degan ha. Uyga etib qo'ygan qarshi mashinasi ham. Qarshi mashinasi. Yo. Eshiklar ham ligrovka bo'lingan. Ha, eshiklar ham ligrovka bo'lmagan. Kraska toza. Javob mashinaga. Qancha so'ralyapti aka bu? 79 milyon soruyapsiz ha? Bozor nech pul? 5 deyamiz, 79 80 soruyapti. Ha, 79 soruyapti. Ana yoqda 80 millionga damas sotilibdi deganda. Yangi ekan u yo'q. Xo'p, 79 bo'lsa barobar 80 larga chiqadimi? Mana 82 millionga yangi damas olishlaringiz mumkin. Kutib yotmaysiz salonni. Salondan kutib yotmaysiz, damas olishlaringiz mumkin. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz aka. 90lik 869 88 21. Bemalol olishlaringiz mumkin. Mana damas. Bo'lmasam keyingi damasga o'tamiz. Qarshinikimi aka? Qarshiniki. Bo'ldi, qarshi mashinasi. Saroy tubi aka. Saroy tubi. Labolardan egalar ruxsat bermaydi. Qo'yamizmi buni? O'rtoqlar, bo'lmasam mana Damas, Damas 1, Damas 2 narxlarini ham ko'rib o'tkiza. Videodan uzoqlashmaymiz. Qism-qism videolarimiz chiqib boradi. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi videolarda ko'rishguncha bittadan like bosamiz, obuna bo'lmaganlar bo'lib qo'yamiz.